22 oktyabr әттегенде Ақ Мәсчиттен yolga chiqdik. Aldımızda Aqaz davan. Bu davan texmi haybat ekan. Biz birinchi kunida hech davan ko'rmaganda, birinchisi shuncha qo'rqinchli tuyulib ketgan ekan. Mana endi ko'rdikki, unisi tuz yo'l desimi bo'g'in ekan. Aqaz davanda tutak bor edi. Hammanglar og'zimizga qora o'rik qisilib oldik. Karvan beshi agahlandırıp duratdi. Yolda aram ağanda köz uyquga kessila, bu uyqu мәңгүлік uyquga tutuşup ketadi. Her qancha charchisingizmi, tutak bor davanlarda uxlashga bo'lmaydi. Biz bu davanda tunji qurbonimizni berdik. Hamsafarlarimizdan birining ayoli bu yerda tutak elishdan qazo qildi. Uning 2 kichik bolasining faryodiga tash yerlatdi. Bu tunji fojia hammamizni qattiq ta'sirlantirdi. Ko'ngli buzilmagan qanmidi. Har kim bolalarga tasalli berishga tirishsimi, onasiz qolgan bu bolalar holidan ketmaguncha yig'idan to'xtamadi. Muhammad ibn Bug'raning imomligida janoza namozi qildik. Ondan jasadni beshini shimolga, yuzini qiblaga qilib yer yuzida yotqiziblar ustiga tosh tizdik. Chunki hammaga qattiq to'ng bo'g'ashqa go'rkovlig'i bo'lmaydi. Uning ustiga saymonlarimiz yo'q edi. 23 oktyabrda Xolaston daryosiga yetib keldik. Bu daryo Yakan daryosining bir shoxchisi bo'lib, bu yerlar daryoning boshlanish nuqtasiga yaqin edi. Daryo osmon palak egiz tog'lar orasidagi keng yo'lning ichida yilondek so'ylab, goh u qirg'oqqa, goh bu qirg'oqqa urilib, ajoyib shiddatli oqatdi. Chunki sharqiy janub tarafdagi tog' jirolardan boshlangan suv yuksak yantoliqdan eqib tushadigan bo'g'ashqa ajoyib tez oqatdi. Yaqin ichida o'gdek yo'g'unliqda qiyo toshlar bo'lib, yo'l qiyolarning orliqlaridan o'tadi. Yo'l bilan daryo xuddi eshilgan ikki tal yipga o'xshaydi. Yo'l birdan u yoqqa, birdan bu yoqqa o'tadi. Yo'g'on qiyo toshlarning orliqi ba'zida shuncha tortishib ketadiki, yüklük tögüler patmay qalatdi. Xolaston daryosi qulun o'ldi degan yerdan boshlanadi va bag'on siri tiklashgan yaqin tog' orliqlaridan noma'lum uzoqlikka ketgan edi. Bu qiyo toshning tor orliqlari bilan to'lgan joylar qismoq deb ataladi. Xolaston daryosini 10 qitimdan ko'proq kechgan chig'imizda oqimizdan Yangsarning hokimi Harun Xonbek oilasi bilan kelib qo'shildi. Bu adam İsa Efendi'nin xonimi Fatimaga yiroq tuqqan keladi. U kommunistlarning ziyonkashligidan qo'rqib qochgan edi. Uning ustiga Qashqarga vali bo'lgan Abdukerimxon Mahsum bilan xususiy ziddiyatimi bor ekanmish. Uning eti baknovchi otgan. Yana kelib, u bizdek yo'lda to'xtab kun o'tkazmagachga bizning 10 kunda yetib kelgan manzilimizga 3-4 kunda yetib kelgan edi. U Sharqiy Turkiston Jumhuriyati vakillarining aeroplan qazosiga uchraganlik xabarini elib kelgan edi. Safardoshlar tushma-tushdan uni suol yomg'iriga ko'mibdi. Ammo uni ko'p narsa bilmaydi. Faqat ularning qurultoy uchun Beyjonga manganligini, ondan aeroplanning taqqa usib olganligini, uchiqchidan boshqa hamma odamning o'lganligini uqibdi. Yigitlar, otdan tushib tahorat elinglar, dedi Muhammad ibn Bug'ra. Hammanglar tahorat oldik. Bug'ra apandi aeroplan qazosida o'lganlarga g'iyobiy janoza namozi qiladiganligimizni aytdi. İsa apandi va ayollar, bolalardan boshqalarimiz namozga turdik. Ondan Bug'ra apandi uzoq duo qildi. İsa apandining namozga nimishga qitilmaganligi hammanglarning diqqatini qo'zg'agan bo'lsa-mu, hech kim sababini so'ray demadi. Chunki kichikidan Xitoycha o'qigan bu odam odatda diniy faoliyatlarga bak salqin bo'lg'ashqa, buni bak tagib ketgudek ishmi emas edi. Namozdan keyin hamma odamning esidan ko'tarilib ketishi mumkin ediki, keyingi qisqa dam elish paytida hamma narsaga chepilib turadigan do'stimiz Hoji Yaqub İsa apandidan buning sababini so'rab qoldi. Baya namozga turmadingiz. Buning alohida bir sababi bormi ya? O'ylamagan yerdan İsa apandi shunday g'alati javob berdiki, mana shu sababdanla
bu ish xotiramda qolgan bo'lsa kerak. Agar Ahmadjon ahli jannat bo'ladigan bo'lsa, men jahannamga ketaman. Agar u jahannamga kirsa, men jannatga kiraman. İsa efendim, dedi Buğra efendi açıqını təsdi besivatqan bir xil holatda. Kim va nimichi bo'lishidan qat'iy nazar bir mezgil birga ishladik. Muxolifmi bo'ldik, g'oyidashmi bo'ldik. Nimali bo'lmasin, u mushu vatanning farzandi. U mushu millatning g'amini yegan bir odam. Hala bu kunda u bir qazoda qurbon bo'pti. Endi biz bir musulmon bo'lish sifatida uning duo qiladigan vazifamiz borligini tonimisak bo'lamdi. İsa efendi ün chiqarmadi. Men o'yladim ki, bu qadar o'chmanlik xalqining nazaridagi ikki xil farqli qarashdan texmi kuchaygan bo'lishi mumkin. İsa efendilar o'zlarini millatchi deb atsimi, xalq ularni xitoyparastlar deb qaraydi. Shunlashqa ili tarafning liderlari bilan İsa efendilar bir yerga kelsa, xalqning muomalasi ro'shan farqli bo'ladi. Bununla normalda bizning Uyg'ur adilmi puchulunib ketadi ham buni kommunistlarning eziqtirish metodining yomonligidan deb izohat beradi. Ammo meningcha ili tarafning xalq ko'zida mo'tabar bo'lishining sababi ularning tajovuzchi armiya bilan amaliy jang qilganligi. Ularni 3 viloyat doirasidan bo'lsa-mu qo'g'lab chiqarganligidan iborat amaliy pakit tarozini besiyotdi. Xalaston daryosi 66 qitim kechilatdi. 36-kechik maymun kechiki deb atiladigan eng yomon yeri edi. Bu kechikda suning hammasi kichikkina tarchuqqa to'planib oqqachqa otni cho'kirgili oz qoladi. Ustidagi odam va yuklar ho'l bo'lib ketadi. Navoda mushu yerda bir uloq yiqilib ketsa, bu tarchuqqa qapsilib qilib, sunimi, yo'lni to'sib oladi-da, texmi cho'ng balo qazo shu chog'da bo'ladi. Bu yo'lni ko'rgan har aql bu yaqini darhol his qila oladigan bo'lg'ashqa yuragimiz og'zimizga qoplashgan holda ziyoda ehtiyot bilan bir qadam bilan ilgarilaydi. Suning hammasi to'planib oqadigan bu yerda yiqilgan hamon suv uni bir tal xasni ko'targandek eqitib ketadi. Shunga kechikning boshlanishidan 100 metrcha oyoqqa ikki qirg'oq oraliqiga zanjir tortilib, uchlari toshlarga bog'lab qo'yilgan edi. Suv eqitib ketganlar bu yerga kelguncha o'lmay qolsa, zanjirga ilinib to'xtab qoladi. O'lmay qolsa deyishimizning sababi Xalaston daryosining suv osti butunlay toshliq bo'lib, ba'zi xada toshlar suv yuzida ko'rinmagan bilan suv ostida pichoqdek qirlarini ballab, xuddi pistirmadagi dushmandek yotadi. Bu yerda yiqib ketgan ot uloq yoki odamni ana shu toshlarga urib, laqti qilib tashlashi ancha ish edi. Maymun kechikidan o'tguncha otdan tushib ketganlar xeli ko'p bo'ldi. Ammo odam ko'p va orqa-orqadan kelayotqachqa bir peshkal bo'lmadi. Ho'l bo'lmagan birmi odam qolmadi. So'g'uq jondan o'tadi. Bu yerlarda o'tin topmoqmi oson emas edi. Yaqinning bo'ylaridan onda-sonda yulg'unlarni uchratsak, shularni qayirib, to'plab kelib, gulxon yiqib, ustimizni quritdik. Birdilla zimiston pastiga kirib qolgan edik. Pusada shuncha illiq havo mavjud ekan. Tog' orasiga qadam qo'yganimizdan boshlab qor kechib yurmoqda edik. Bundaq so'g'uqda kiyim-kechakni quritmasdan yursak, darhol og'rib qoladik. Bu yerlarda og'riqni davolab saqaytgudek sharoit bo'lmag'achqa, ilgirki karvonlar kasallarni, yaralanganlarni tashlab ketishga majbur bo'lishadi. Sharoit shundoq ediki, uning ich og'irtiman desang, o'zingmi tugishatding. Mana shundoq rahimsiz bir yo'l edi. Ammo bizlar har holda taqdirdoshlar bo'lg'ashqa, hozirgacha texi u qadar bag'ritoshlik qilishga to'g'ri kelmadi. 25-oktyabr maymun kechikidan o'tib dam elib, kiyim-kechaklarimizni quritib olgandan keyin yo'limizni davom qildik. Kechqurun Ko'rinjilg'a degan yerga kelib, chedirlarimizni tikib qo'nib qoldik. Bu yo'llarning hamma yeri asosan dengiz yuzidan 4000 metrdan tuvan chiqmaydi. Shunga hamma yerda tutak bor edi. Faqat cho'nqur jilg'alarga tushgandala uxlashga bo'ladi. Oldimizdagi egizlikda tutak dasidan qadamlarimiz eg'irlashib, konimiz etishib,
nefes yetişmey hasıraydık. Atlar aran qadam alatdı. Bundaq çağlarda atlar tuyuqsızlı yıqılıp bir neçə minut içidila nefesden toxtaydigan ahvallar bolatdı. Bunu biladigan tecrübelik atçılar atdan düşüp atlarning burniga juvalduruz tiqib, qara qonlarini siqib chiqarib etgandan keyin atlar yana bir az yeniklashib qolatdi. Mana shundoq qilib Xoliston daryosining suyi boshlangan egizlikka kelib, uningdan ashdik. Aldımızda Yaykan daryosining eng qo'l shoxchisi Zarafshon turardi. Zarafshon daryosi janubdan shimolga qarab boqatdi. Suyi Xoliston daryosiga qaraganda 2-3 hassa ko'p bo'lsa-mu, u tog' bag'rida nisbatan takshilikda bo'lg'achqa shiddatli emas, yeyilib oqatdi. Daryoning ostida-mu qo'rqinchli toshlar yo'q, balki yirik qum bor edi. Daryo bo'yiga chedir qurishga kirishdik. Ba'zilar o'tin terishga, tezak terishga, ba'zilar atrofni charlashga belgilangan edi. Charlash ishini ko'p hollarda Abdurahim Qilich o'z ustiga oladi. Chunki u kasbiy razvedchik edi. Bak sezgur odam edi. Yoshlar oyoqlarini silivitib, daryo yaqinlarida o'sgan yulg'unlarni sundurib, gulxon uchun o'tin terishga boshladi. Cho'nglar, ayollar va bolalar qirg'oqlardan tezak teradi. Havo ochiq edi. Tog'ning daldisi bo'g'ashqimikin xili illiq edi. G'arbga qiysayg'an quyoshning nurlarini tog'lar to'sib olsa-mu, daryoning keng yeyiqlarining sharq taraflariga yanada oftob tushib turadi. Oftob tushgan yerlarda suv ostidagi qumlar son-sanoqsiz nur to'chlari bo'lib paqiraydi. Men qo'limni suvga tiqib, ostidagi qumdan bir changal ilib, alqinimga yeyib turib qaragan edim. Paqirganlarning oltin ekanligini ko'rdim. Oltinning qumdagi nisbati xili yuqori edi. Ammo bu yerlar aholidan bek uzoqda. Uning ustiga tabiiy sharoitning bek nacharligidan bu yerga kelib oltin chayqaydiganlar yo'q edi. Daryoning tojikcha ismi Zarafshon. Zarafshon, oltin chayqagan suv degan ma'noda. Buningga asosan qo'yilgan edi. Biz qo'nalg'imizni hozirlab, tamoq tutish qilib yurgan damlarda charlashga ketgan Abdurahim Qilich 2 askar kelayotganligini xabar qildi va boshliqlardan ularni tutib so'roq qilib, ulardan chegara qorovulxonasining uchurlarini va ularning maqsadini egilab beqishga ijozat so'ragan edi. İsa efendi bununla ciddi qarshi chiqdi. Biz so'qishga kelmadik. Efendim, nima keragi bor bu uchurlarning? Biz tinchlik bilan chegirdan o'tib ketsakli bo'ldi. Ularga mushu niyatimizni his qildirishimiz lozim. Oqidan askarlar topimizga yetib keldi. Ular Uyg'ur askarlar edi. Ulardan odatdagi ahvol so'rdik. Ular mazarga at og'ili ketayotganligini aytdi. Ammo ularning yolg'on da'vatganligi ancha o'tmayli bilinib qoldi. Chunki ular yo'liga mengishga oldirmadi. Aramizda aylanib yurdi. Keyin mazar tarafga emas, kelgan tarafiga ko'k ortga qaytdi. Bu oshkora josuslik hodisasi bo'lsa-mu, biz vaziyatni tahlil qilishga qiziqmadik. Bu hol mening ichimni pushirdi. Men 3 maslak tarafdorlari bilan ma'lum orliqim bor munosabatda bo'lg'ashqa, buni birinchi bo'lib o'ttirg'a qo'yishim afsiz edi. Shunga Abdurahim Qilichning yeniga berib, bu 2 askar to'g'risidagi qarashini so'rdim. Nihoyatda aniq, ular bizni charlashga kelgan, dedi u. Qancha odam bor, qanchalik qurol yarog'imiz bor. Agar so'qishishga to'g'ri kelsa, qancha odamni safarbar qila olamiz? Mushularni egilab ketdi. Buni egilab nima qiladi? Agar ular bizga yomon niyatda bo'lmaydigan bo'lsa, albatta bundoq charlashning hojati yo'q. Ammo charlashni zo'r qilayotgan niyat yaxshi niyat emas. Bu demak bizga jang e'lon qilganlik. Bizning ahvolimizga yarasha hozirlikda bo'lish, taqobil turishning planini tuzib olishga kerak bo'ladigan uchur ehtiyojidan charlamasi bo'lmaydi. Tamoman to'g'ri. Ammo buni bilgan ekanmiz, qarab tursak bo'lmas. Her holda necha uloqqa yuk qilib ko'tirib yurgan qurollarni mushundoq bir vaziyatni nazarda tutib ko'tirib kelgandik. Siz qanday o'ylaysiz? Meningcha ko'k ort davonda eng ko'p bo'lsa 20 askar bor. Chunki bu tog' sharoitidan aytganda, bu yerda askar qancha ko'p bo'lsa, ta'minot, yotoq sharoitlarini o'rinlashtirish cho'ng qiyinchilik tug'diradi.
Şuna bundaq yerlərdə köp əskər buluşu mümkün emas. Demək, biz əskəri üstünlükə ega. Şuna ya Xitaylarni qırıb etib ötüb ketishimiz kerak, yoki qurolsizlandırıb ötüb ketishimiz kerak. Gepimiz bir yerdan chiqdi. Siz burun əskər bo'lganmi? Bo'lgan. Urushqa qatnashganmi? Qatnashgan. Harbiy unvoningiz nima edi? Yüzbeşi. Ha, bildim. Şunu shundoq o'ylayolab dikansizda. Әмісі бұны başlıqlağı demeymizmi? Маңа qaraganda siz yaqin ham kona. Sizdən, mən siz bilan birga baray. Yenimizga Uyg'urni, O'tkirni, Nurmuhammadni va yana qaynab turadigan yoshlarni oldik. Başlıqlarning chediriga kirib, ikki askarning maqsad muddaolari, chegara qarovulxonasining vaziyati, bizni kutib turgan ehtimolliklar haqida mulohazalarimizni o'ttirg'a qo'ydik. Oxirida bösüp ötüş haqidagi taklifimizni berdik. Qat'iy bo'lmaydi, deb sakrab ketdi İsa Efendi. Biz urushga qarshi odamlarmiz. Biz tinchlikning tashabbuschilarimiz. Amdilikda bo'lsa, biz chegirdan chiqib ketayotgan yo'lovchimiz. Urush qiladigan askar emasmiz. Urushning nima keragi? Tinch odamlar bilan askarlarning nima jotiqi? Bizning dushmanlik niyatimizning yo'qligini bilsa, ular biz bilan etishib nima qiladi? Aksicha, biz mushundaq bo'lmagan ishni qilamiz deb ularga sezdirib qo'ysak, u chaqda rasmiy dushmanlik terilgan bo'ladi. O'zimizga o'zimiz topgan bo'lamiz. Men javob aqtirib Bug'ra Efendiga qaradim. Har holda jang ko'rgan qo'mondan. Uning qarashi boshqacha bo'lishi mumkin deb tama qilgan edim, ammo Bug'ra Efendi ifoda bildirmadi. Balkim u uzun yillik sabdishi, hatto nijotkori bo'lgan İsa Efendini xafa qilishni xohlamagandir. Agar bundaq bo'ladigan bo'lsa, texim echinishlik bo'ladi. Chunki bir lider xalqiliq paytda qaror chiqarishda yuz xotiriga qarasa tugashgani shu. Gap qistirishning o'rni qolmagan bo'lsa-mu, men chidab turolmay. Agar u qadar tinchlikchi ekanmiz, bu qadar qurol-yarog'ni eg'irdan ortiq nima uchun ko'tarib yurimiz? Kimga qarshi? Buncha jafoliq yo'llarda ko'tarib kelishimizning sababi bo'rdan saqlanish uchun emas-ku? Yoki Hindiston chegarasidan bosib o'timizmi? Bas, kimsiz? Kim bu? Dedi İsa bir turlik to'nliq bilan. Uning shu anki turqida lideriga xos hech qanday alohidlik topilmaydi. Mush odamlar bilan safarga chiqqan o'zimga voy, deb o'ylab chedirdan chiqib ketdim. Abdurahim Qilich arqamdilla so'ngdishib chiqdi. Tezli yenib chiqdingiz-ku. O'zimga voy, efendim, o'zimga voy. Sizningcha talashsaq o'zgarish bo'larmidi? Orqadan chiqqan Bug'ra Efendi astala yenimizga kelib, bugun baribir hech ish bo'lmaydi. Atikcha taqat qilsanglar bo'larmi? dedi. Ondan menga yaqinlashib qisqacha ahvolimni so'radi. Mening tarjim holim so'ralsa, men bakli tomtaq bir odam bo'lib chiqadi. Chunki men hech bo'lmasa Uyg'urdek yoki Abdurahimdek Xuangpu harbiy maktabini bitirgan, istixborot kursini tugatgan deyolmaydim. O'zim o'rgangan narsalarni bundaq bir qisqacha ahvol tonishtirib, men o'zligimdan ruscha, xitoycha, arabchalarni bilib olgan deyalaymanmi? Shunga men bu topdagi eng odatdagi birisi bo'lib chiqatdim. Hatto u kishi oramizda bu odamga nima bordi deb o'ylab qolsa-mu qoladi. Faqat mening Urumchida institutda ishlaganligim uni bir oz hayron qoldirdi. O'zimning tahsilotimda biror oliy, hatto o'rta darajalik maktablarning nomi atalmagan holda institutda dars o'tishim har anglagan odamga g'alati tuyulmay qolmaydi. Men o'zimning chidirim tarafga ketdim. Uyg'ur, Bug'ra Efendim, Abdurahimlar gaplashib qilishdi. Әдісімі болды. Әдісі Uyg'ur askarlar kelib, boshliqlar bilan ko'rishishni talab qildi. Ular chedir ichida ayrim so'zlashgili turganda, biz urush tarafdorlari yana bir yerga to'plandik. Yana shu mavzuda talashdik. Avu askarlarni u yoqda bir yerda paylab turib tutishni kelishdik. Biz pistirmaga odam yo'llayotganda Bug'ra Efendi chedirdan chiqib, shubhilik haddi harakatlarimizning so'riqini ilishga boshladi. Sadaqatman Abdurahim Qilich maqsadni aniq aytdi. Biz ishni chiroyli shaklda bitkazishga tirishayapmiz. Ishni buzmay shuk turib tursanglar qandoq? dedi u xafa bo'lib. Shuning bilan yana bir qatim yelimiz chiqib bo'shishib ketdik.
Әмма чырайлыкча бүтүшүп ishning natijasida ikki askar bilan boy azizi qatorliq bir hay'atni avatishdi. Bizmu asta qo'zg'alib ko'k art davan tarafga siljidik. Yo'l tog' bag'rida daryo yoqasini bo'ylab ketdi. Burunqi yo'llardek tik va xatarlik bo'lmag'achqa asta mang'ach qorovulxonaga yaqinroq tushkun qilmoqchi edik. Biz o'rinlarimizdan qo'zg'alib yo'lga chiqib ko'p o'tmay boy azizi qatorliq vakillar qaytib keldi. Yo'l ustida uchrashdik. Ularning deyishicha Isa bilan Bug'ra apandini qorovulxona boshlig'i Sunfoguy choyga taklif qilibdi. Shundaqla qo'limizdagi qurollarni topshirib versakla boshqa rasmiyatmi yo'qligini, chegirdan o'tib bo'ladiganligini aytibdi. Bu ko'rinib turganlik qiltaq edi. İxtiyorsiz yo'sinda yana heliqi bir necha urush tarafdorlari bir yerga to'planib qoldik. Abdurahim Qilich bu ahvolni tahlil qilib, "Farzingiz to'g'ri ekan. Ularning kuchi nihoyat oz. Qurollarimizni yili bilan yig'ib olmasa, bizga teng kelmaydi ekan. Qurollar topshirilgandan keyin ko'gilikimiz bor", dedi. Ammo liderlar choyga berib, ishni chapsan bitirishga aldirashdi. Shundaqla qurollarni to'plab topshirishga hozirlanishni buyurdi.